Selamun aleyküm hammaga. Bugün sizler bilan Tesla Model Y haqida qiziqarli faktlarni ko'rib chiqamiz. Qani, ketdi. Bilasizlarmi, Tesla nimaga oq rangi rasa ham ko'p. Chunki oq rang uchun pul to'lamaydi. Qolgan ranglariga bo'lsa pul to'lanadi. 3 yil oldin mash plastik qo'limga berib, mashinani pul tutsa bor, boshiga bir urardi. To'g'risida sindirib tursa nima bo'ladi uni? Yoki cho'nchadan tushib qolsa nima bo'ladi? Mashina mash to'zdan yopiladi va shu to'zdan ochiladi. Zavodskoy ichidan 2 ta dona chiqadi. Bitta zapas, bitta ishlatib yurishga. Alohida zakaz qilsangiz, kichkina pulchasi keladi. Uni knopkalari bo'ladi. Oddiy har doim foydalanadigan pultlarimizga o'xshagan bo'ladi. Aynan Tesla mashinasi dunyo bo'yicha eng aqlli mashina hisoblanadi. Hozir mana Tesla Model Y'imizning o'zida 9 ta kamera bor. Oldi labovida 3 ta, yon qanotda 2 ta, o'rtasida o'keladi 2 ta, orqa bagajnikda bo'lsa 1 ta va salon qismida 1 ta. Umumiy hisobda 9 ta kamera bor. Eshikni ikki xil yo'l bilan ochsa bo'ladi. Birinchisi knopkada, ikkinchisi navodo zaryadga o'tirib qolsa, mana bu yerda ruchni ochadigan joyi ham bor. Diskani razmeri 20 razmer, tez qo'zg'algani uchun Michelin balonni sport pilot balonlaridan taqilgan. Model Y'da ikkita pozitsiya bo'ladi. Birinchisi performance, ikkinchisi standart. Bu standart 5 sekund yuzga chiqadi, a performance bo'lsa 3.5 sekund yuzga chiqadi, lekin bu ham yomon emas. Tesla Model Y'ye qulayligi shundaki, bu Tesla Model 3'ten balarroq, crossoverlardan kichkinaroq. Tushib chiqishga juda ham qulay. Oila uchun ko'pchilik xarid qilyapti bu mashinani va yana bitta zo'r yoqadigan Tesla'dan yoqadigan tarafi ramka yo'q, ko'rasizlar. Juda ham chiroyli ko'rinadi. Model 3'ten ancha katta. Mana bo'yindan ko'rasizlar. Pashti bo'yin bilan baravar. Model 3'larni bemalol tomiga qo'lingizni qilib qo'yib tursangiz bo'ladi. Zaryadga qiladigan joyi qo'lda sensorda ochiladi, ruchni yopiladi. Bagajnik qismi bo'lsa, elektronni ochiladi va yana knopkada elektronni yopiladi. Ularni gap bo'lardi-yu, kapotun tagida necha litrli motor turibdi derdi-yu. Mana kapotini ko'rsatamiz. Kapot qismida 5x5 motor turibdi desam, adashgan bo'laman. Xo'p. Hamma nima? Topinglar. Kommentariyada yozinglar, nima bu? Oxirida ko'rsataman. Tak, xullas bu yerda bir qop un ketadi i mana bu yerda suv sepadigan bachoksi bor. Xullas boshqa hech narsa yo'q. Salon qismida minimalizm, high-tech deydimi? Xullas koja ham aralashtirilgan, alkantara ham aralashtirilgan, nappa koja, lekin plastik joylari ham bor. Salon qismida tomi polni shisha, ya'ni panorama. Noqil ovoz chiqarib qo'yishadi. Rullari kojinning. Besprovodni zaryadga, mana mamtiga buxanka non solib qo'ysa bo'ladi. İkide stagan çıkıp koyadigan bar kısmı botken bir ikide buxonka ketadi ve botda kalit turadi. Kalit botda bo'lmasa mashina yürümeydi. Bagaj tushunarli bo'lish uchun 4 ta qop kartochka mashinasiga bemalol taqilsa bo'ladi. Undan tashqari yulduzlarni ham tomosha qilib yotsa bo'ladi panoramasi. Orqa o'rindiqlar juda ham qulay. O'rtada bemalol ani oldin rasa yoshligimda g'ashing ketardi shu narsa. Bemalol sementli mashinaga mo'ljallangan 3 kishi, hattoki 4 kishi o'tirib ketsa ham bo'ladi. Jetrolaga Tesla motor qo'yib beramiz deymiz, ayo. Mana mana Tesla motor original mana shu bo'ladi. Mashinaning tezligini bitta sanab ko'ramizmi? Qaraylar. Mana qo'yamiz. Xullas shunaqa tarzda tekshirsa ham bo'ladi tezlikni. Lekin Tesla haydab boru. Tesla og'irgim kelyapti, to'g'ri? Kimga? Shunaqa mashinalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Volter avtosaloniga murojaat qilishingiz mumkin. Naqd kelib sotib olsangiz ham bo'ladi. Tabodo qishda sovuq qotib qolsangiz, mashinada o'tirib isinib olsangiz ham bo'ladi. Uji mana bu yerda issiq havo kelyapti, hatto pechkalardan issiq havo kelyapti. Uji bu boshqacha romantika bo'lsa kerak. Model Y bilan sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shundan iborat edi. Agar video qiziqarli, foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib